Bugun 27-sentyabr kuni prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev saylovchilar bilan uchrashuvda ishtirok etdi. Bu haqda Kun.uz muxbiri xabar bermoqda. Murakkab tanlov qarshisida turibmiz. 5 nafar nomzod bor. Hech kim siz saylovchilarga ko'rsatma bermaydi. O'zingiz tanlang, yuraklaringizga quloq tuting. Shu mamlakatga eng ko'p nafi tegadigan nomzodga ovoz bering. Bugungi muloqotimizda ham men ko'proq sizlarni eshitmoqchiman dedi Shavkat Mirziyoyev. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev konvertatsiya masalasi haqida ham gapirib o'tdi. Konvertatsiya masalasi xalqimizni necha yil qiynadi. Bu bo'yicha qarorga imzo chekishdan oldin Qirg'izistonda edim. Meni bu qarordan qaytarishdi va agar bunday qilsangiz, narxlar oshib ketadi va norozilik mitingi bo'ladi deyishdi. Men bu muhim qadam uchun 1,5 yil tayyorlandim. Hech qanday muammo bo'lmaydi deya javob berdim. Mana, hammasi joyida. Tadbirkorlar bemalol ishlashyapti. Xalqimiz foydalanyapti. Qabul qilib olganimizda 24 milliard dollar zaxiramiz bor edi. Hozir 35 milliard dollardan oshdi. Chunki har bir so'mni maqsadli ishlatyapmiz deya nomzodning so'zlaridan iqtibos keltirdi Kun.uz muxbiri.